Man bugun maktabga birinchi sinfga keldim. Manga qara, manga. Ketdik. Bugun men birinchi sinf maktabga ham olib keldilar birinchi sinfga. Yozishni, o'qishni o'rganyapman. Bugun o'qituvchimiz Nozima opam yozishni o'rgatyaptilar. Xudo xolasa 5 baholarni olib o'qiyman. Katta bo'lsam bandit bo'laman. Bankir bo'laman katta bo'lsam. Boshqa bor. O'sha katta bo'lsam bankir bo'laman. Tuzuk aytib bering. O'sha aytib bering. Ha, bu. Katta bo'lsam Katta bo'lsam katta bankir bo'laman. Manga qarab ayting. Tesha, bolalar. Esimdan chiqarib qo'yaptilar. Katta bo'lsam Katta bo'lsam bankir bo'laman. Manga qarab aytib bering. Katta bo'lsam katta bankir bo'laman. Bo'ldimi?